bu to'qnashuv asr jangi deb e'tirof etildi. Floyd Mayweather, Manny Pacquiao. Ushbu jangni o'tkazish bo'yicha muzokaralar 6 yil davom etdi. 4 bosqichdan iborat bo'ldi. O'z zamonasining 2 eng kuchli va buyuk bokschisi o'rtasidagi asr jangi 2015 yil 2 may kuni Las Vegasdagi MGM Grandda o'tkazilishi belgilandi. Bu voqea boks olami va umuman sport olamining ko'plab rekordlarini yangiladi. Pay-per-view, ya'ni pullik translyatsiyalar bo'yicha mutlaq rekord. Reklama daromadi bo'yicha mutlaq rekord. Bokschilar gonorari bo'yicha mutlaq rekord. Buni endi raqamlar bilan keltirib o'taman. Floyd Mayweather umumiy daromadi $510 million. Manny Pacquiao $240 million. Boks tarixidagi ko'plab buyuk chempionlar butun faoliyati davomida ham bu qadar katta daromadga erishmagan. 6 yil muzokara maqomi ostida Mayweather Promotion va Top Rank kompaniyalari o'zaro sahna ortida kurash olib borishdi. Ikkala kompaniya jang nazoratini qo'lga olmoqchi bo'ldi. Oxiri Floyd va Manny basketbol o'yini paytida uchrashib qolib, o'zaro raqamlar almashib olishdi va hammasini gaplashib hal qilishga kelishib olishdi. Ularning muzokarasi uzoq davom etmadi va erkakchasiga dangal hal bo'ldi. Hamma shartlar o'rtada bo'lindi. Misli ko'rilmagan holat, tashkilotchilik ikki kompaniyada bo'lishdan tashqari, ikkala kompaniyaning hamkori, ammo o'zaro raqobatchi telekanallar translyatsiya huquqlarini ham qo'lga kiritishdi. Showtime va HBO. Hattoki ringdagi anonserlarni ham ikkala tomon o'zinikini chaqirdi. Natijada yana ikki raqobatchi mashhur anonser Michael Buffer va Jimmy Lennon bir kechada bir ringda ishlashdi. Ikkala bokschi o'z hamkorlari tomonidan ishlab chiqarilgan qo'lqoplar bilan urushadigan bo'ldi. Doping tekshiruvi esa odatdagidan ko'p karra jiddiylashtirildi. Bu Mayweather tarafining talabi edi. O'z umuman shartlar taqsimlanishida baribir ozroq ustunlik Floyd tarafda bo'ldi. Sababi u amaldagi chempion edi. Garchi kelishuvlarda va barcha jarayonlarda Manny ikkinchi raqam sifatida e'tirof etilgan bo'lsa-da, muxlislar filippinlik bokschini juda yaxshi ko'rishardi. Va bir qarashdan Vegas aynan uni o'z yoqimtoyi sifatida tanlagan edi. Jang oldi matbuot anjumani alohida o'tkazildi. Sababi shuncha sa'y harakatlar birgina janjal yoki e'tiborsizlik tufayli yo'qqa chiqishini hech kim xohlamadi. Jang oldidan Pacquiao ancha quvnoq va xotirjam ko'rindi. Floyd esa aksincha o'zini tajang va asabiy tutdi. 10 talab tansoqchilar qurshovida atrofdagi bosimdan uzoqroq bo'lishga intildi. Media bilan muloqotda ham Floyd o'zini keskinroq tutdi. Vazn o'lchash marosimi shouga aylantirildi. Hech qanday janjalsiz, trash-toksiz. Shunchaki ikki chempion paydo bo'lishining o'zi yig'ilgan minglab muxlislarga yetarli edi. Tibbiy kartani to'ldirish paytida bokschilar barcha muammolari haqida yozishi kerak. Ikkalasi ham butunlay sog' ekanligini bildirdi. Bu narsaga to'xtalishimga sabab bor. Oxirida aytib o'taman sababini. Janglarni televizor orqali tomosha qilganingizda ko'p narsa efirdan tashqarida qoladi. Ikki jamoa mind games, ya'ni ruhiy bosim qilish o'yinini har bir epizodda ishga solishadi. Mana masalan, qo'llarni bintlash jarayonini kuzating. Raqib jamoasidan bitta vakil jarayonda qatnashishi mumkin. Mayweatherning qo'li bintlanishida Pacquiao bosh murabbiyi Freddie Roach qatnashdi. Bu teyp qalinroq o'xshayapti. Qoidada esa yarim dyum farq deyilgan. Qandaydir e'tiroz bormi sizda? Ha, qo'limni to'liq teyplab bo'lganda gapirasanmi, Freddie? Nima bo'ldi senga?
Hech narsa, toza jang xohlayapman. Ber Freddiga ko'rsin. Bu biznikidan 2 barobar qalin-ku. Beruar, teypni ham, bintni ham biznikini ishlatsin. Bu xuddi siznikidek, bir xil. Xo'p, mayli. Birinchi bo'lib ringga turli vazn toifalarida qo'lga kiritilgan chempionlik bo'yicha mutlaq jahon rekordchisi Manny Pacquiao ko'tariladi. Ana endi pound for pound reytingi yetakchisi vazn toifasidan qat'iy nazar dunyoning eng kuchli bokschisi Floyd Mayweatherni kutib olamiz. Va nihoyat barchamiz kutgan o'yinlar yetib keldi. Dunyoning eng kuchli ikki bokschisi bitta ringda jang boshlandi. Floyd Mayweather odatdagidek masofada ishlayapti. Qo'llari uzunroq, buning evaziga zarbalari aniqroq chiqyapti. Zarbalar bilan ishlayver, ba'zida chalg'it, mana bunday. Chalg'it va ur. Menni, bizga fintlar kerak. To'g'ri borma, boshni chayqat, fint qil, qotib qolma. Bokschilar yaqin masofaga intilishdi. Floydning reaksiyasi a'lo darajada, lekin Pacman bosimni davom ettiryapti. Double jab va Floyd ring chetiga taqalib qoldi. Oyoqda bir tekis turma, ikki tomonga suril. Bor buzib tashla, yo'q qilib tashla uni. 4-chi raundga yetib keldik. Manny Pacquiao faollikni oshiryapti. Oyoq harakatlari a'lo darajada. No foot movement from him to try and attack at angle. But oh! Yana bir hujum. Floyd ortga chekindi. Bu Pacman raundi bo'lishi mumkin. Floyd o'yin qilyaptimi yoki rostdan ham qiyinchilikka duch keldimi? But Pacquiao just landed a solid left hand that sure looked like it hurt. Yaxshigina chayqatib qo'yding. Kanatga taqalgan vaziyatlardan foydalanish kerak, okay? Uni o'qib tashlading. Endi qo'rqyapti. Nima qilganing bu? Nega cho'chib urushyapsan? Bor bilganingcha urush. Really? 8-chi raund. Tashabbus yana Mayweather tomonda. Masofani juda yaxshi his etyapti. Mukammal timing. Va Pacquiao adashni boshladi. Kenny, tirsagiga hushyor bo'l. Tirsaklarga ehtiyot bo'l. Freddie Roachning gapi uchun aytyapsanmi? Shunchaki ehtiyot bo'l. Manny farqni yo'qotish uchun kombinatsiyalar bilan ishlayapti, lekin aniqlik yetishmayapti. Ey yigit, Floyd Mayweather yutqazyapti. Nima? Yutqazyapmanmi? Yo'q, yutqazayotganing yo'q, lekin bosimni kuchaytirishing kerak. Ularning foydasiga hisoblanmasligi uchun, bilasan buni, bor sindirib tashla. So'nggi raund. Floyd odatdagidek, masofa, zarba, masofa, zarba va bu ish beryapti. Pacquiao'ning ishora esa faqat oldinga. Eng so'nggi sekundlar. Jang tugadi. Nima bo'lgan taqdirda ham seni yaxshi ko'raman. Bugun katta ish qilding, bolam.
Hakamlar zimmasiga katta mas'uliyat yuklatilyapti. Floyd dominantlik qildi, lekin Manny bir necha raundda raqibini qiyin vaziyatlarga solib qo'ydi. Bilaman, yutdim. Ularga yoqmasligi mumkin, lekin eng zo'riman. Ularga yoqmasligi mumkin, lekin buyukman. Boxing, we go to the scorecards. All three in favor of the winner. And still undefeated, Floyd Mayweather tarixdagi eng kuchli bokschi bo'lish uchun jiddiy qadam tashladi. U o'zining mag'lubiyatsiz rekordini davom ettirdi. Bir narsa aniq bo'ldi. U zamonamizning birinchi raqamli bokschisidir. Shuncha yillik tayyorgarlikdan keyin uchala hakamning qarori bilan mag'lubiyatga uchrash Manny uchun juda katta ruhiy zarba bo'ldi. Men borimni berib harakat qildim, ammo bu yetarli bo'lmadi. Pakiaoning omadsiz ishtiroki borasidagi savollarga filippinlik bokschining o'zi kutilmagan javob qaytardi. Matbuot anjumanida u ba'zi ma'lumotlarni gapirib o'tdi. Jangdan 3 hafta oldin MRT qildirdik va o'ng yelkamda jarohat borligi aniqlandi. Biz o'zimiz istagan darajada zich harakat qila olmadik, chunki yelkasidagi og'riq kuchayib bordi. Jab bilan uppercut muammosiz chiqdi, hook yo'llashga esa qiynaldi. Dada, qarang, mag'lubiyatga jarohatni bahona qilyapti. Yelkasi og'riganmish. Ishonmay unga. Bahonalar, yana bahonalar. Bunaqa arzon yurishlar menga o'tmaydi. Muxlislar yeb qo'yishi mumkin buni. Shunisi yomon. Biz chempionlarmiz. Haqiqiy chempion esa har qanaqa vaziyatdan yorib chiqadi. Bahonalarsiz. Biz bu cho'qqiga chiqquncha o'zimizni qurbon qildik. Nevada atletik komissiyasiga jarohat haqida ma'lum qilinmagan. Tibbiy kartada ham, vazn o'lchashda ham. Shunchaki vaziyat bo'yicha bizdagi ma'lumotni yetkazmoqchi edim. Jangacha menda ham har xil jarohatlar bor edi. Qo'llarim, yelkalarim, barmoqlarim. Biroq avval aytganimdek, men doim g'alabaning chorasini topaman. Mana bugun ham shukrki erishdim. Men yutdim. O'zim aniq bilaman yutganimni. Bokschi sifatida undan zo'rman. 10 marta urushsak, 10 marta yutaman kerak bo'lsa. 20 marta urushdir, 100 marta urushtirsang ham baribir yutaman. Manny Pacquiao mendan kuchli bo'la olmaydi. Floyd, o'zi yana bir bor uchrashingiz imkoni bo'larmikan? Hali 2 soat vaqt o'tgani yo'q, siz esa meni yana jangga tashlayapsiz. Yillar davomida ba'zilar Floydni qochib yuribdi deyishdi, aniq yutqazadi deyishdi. Floyd lapashang, Floyd latta, Floyd u, Floyd bu. Siz ham yozgandirsiz shunday. Endi nima deysiz? Shu gaplarni o'zingizga yedirdimmi, isbotladimmi? Ana endi, o'shanda men haqimda yozganlar mart bo'lib, Floyd Mayweather bizni o'ziga qayta ishonishga majbur eta oldi deb yozasiz. Ertaga yo'q. Bir umr tinmay ishladim, mehnat qildim. Bu cho'qqiga qiyinchilik bilan chiqdim. Endi hech kimga u yerdan meni ag'darishga yo'l qo'ymayman. Ba'zilar bu jangda Floydning sensatsion mag'lubiyatini kutdi. Yana ko'pchilik qonli to'qnashuvni. Bular ro'y bermadi. Bu jang boshqacha o'tdi. Buni his etish uchun balki mavzuni chuqurroq bilish kerak edi. Bu mojaro qanday boshlangan bo'lsa, shunday tugadi. Ya'ni, Mayweather o'z o'yinini raqibga o'tkaza oldi. Buyuk bokschi va tarixdagi eng buyuk degan tushunchalar o'rtasida farq bor. Men shu farqni ko'rsatib berdim, chunki men eng zo'riman.